Assalomu alaykum, hurmatli Chorva Info kanali obunachilari, hurmatli YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, hurmatli manaqa semental ishqibozlari, aka uka ishqibozlar. Bugun sizlarga Andijon viloyati Xo'jaobod tumanida mana bitta semental buqalarimiz bor ekan. Shularni обзор qilib o'tib ketamiz. Videoni ko'rishdan oldin jicha mehnatimizga layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana, aka ukalar, chorvador akalarimiz 11 dona semental olib kelibdi mana. Bular necha oylikdan? Necha oylikdan necha oylikgacha? Bular aka 6 oydan 8 oyga oldi. 6 oylikdan 8 oylikgacha ekan, aka ukalar, mana sementallarimiz. Bunaqa shoxi borlari ham bor, shoxi yo'qlari ham bor. Aka ukalar, mana. Bu nechta bu yerda? 10 ta? 10 ta ekan, aka ukalar, mana shu yerda hozir. Mana. Novvoslar shuni qaranglar mana. Стойка lari, holatlari zo'r ekan, baylashmabdi ham, aka ukalar, mana. Bir-birini yig'ishib yotishibdi. Mana. Novvoslar omon kuchli narsalar ekan mana. Hammasi semental порода. Nomerlarni aytib qo'yasizmi, aka? Nomer aytib qo'yasizmi? 90lik. 90lik. 547. 547. 35 47. 35 47 doim bo'ladi undan. Aka, yo'l ochilsa yana 110 qilgan. Aka ukalar, aloqaga chiqarar ekansizlar. Ushbu mollarimizni Birinchiga Xudo xohlasa yo'l ochilishi kerak. Birinchidan yo'l ochilsa, Xudo xohlasa kelar ekan. Qo'yuq suyuq ichida 22 million so'mdan kami bor deyishyapti. Ukalar, mana novvoslarimiz. 6 oylikdan 8 oylikgacha ekan, ukalar. Buchi, bu ham sizdanmi, aka? Ha, Bu nechi pul? 24 million kami bor. 24 million kam bor. Avliko'lar aka bu. 24 million so'm kam bor ekan, aka ukalar, bunisini bu ham hozirgi telefon raqamlariga telefon qilaverar ekansizlar. Buni 24 million. Nechi pul qilishdi buni, aka? Buni 22 million qilishdi. To'kalarga bitta baho berib qo'yasizlar mana. Mol kichik narsa emas. 8 oylik ekan mana shu. Narigilar ham 6 oylikdan 8 oylikgacha semental, bunisi avliko'lar ekan, ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.